Assalomu alaykum Asl Baby obunachilari. Sizlarga yuklarimizni tanishtiramiz. Juda ham ko'p assortimentlarimiz bor. Bizda 5 xil, 10 xil emas, kamida 50 xil modelimiz bor. Sizlar uchun yangilik qilishdan to'xtamaymiz. Juda ham ko'p yangiliklarimiz bor. Telegram nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Gruppamiz bor. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Yuklarimiz mana chiqib ketyapti. Qoplarda yuklarimiz chiqib ketyapti. Nima kerak bo'lsa bemalol aytaverasizlar. Hamma tovarimizdan tayyorlarni qilib beramiz. Assortimentlarimiz juda katta. Hammasidan chiqarib beramiz.